Mehnatkash, alhamdulillah, ham o'qishda, ham ishda, ham uyda ishlarida rosa ham. Rahmat. Bizi ayoq qo'limiz. Mana bu kishini eng bosh o'g'lilari. Bir endi ajoyib yigit bo'ldi. Alhamdulillah. Xudoga aliyib. O'zimizni maqtamay, birov maqtasin, lekin men nevaramni endi ajoyib yigit bo'lgan. Alhamdulillah. Yarasha. Voy opajon, mana qizimni qarang. Bitta qizimni o'zlari ya. Durdona xon bo'lsizlar, kelin bo'lsizlar. O'zingizga o'xshasinlar qizim ham. Xudoyo, Xudovand. Tarbiyali oilani farzandi o'ziga yarasha tarbiyasi bo'ladi. Aytganingiz. Nosindirganingizdan rozilik alomatini bildik, Xudoyajon. Lekin baribir ishonch bo'lishi otam bejizga aytmadilar-da. Bitta oxlig'ni olsak, ini xotirjam. Qo'yga astoydil harakat qilamiz-da. Oq kedini gaplashib olamiz. Oq kedi marosimini o'tkazamiz. Niyatlaringizga Alloh yetkizsin, ilohim. Doimo xursandchilikda ko'rishlikni Alloh nasib ro'za aylasin. Endi bu xabarjuna fatr. Juda ham bo'ladi. Biz Xudo xolasa keyin o'zimizning niyatlarimiz bor chiroyli bergan. Oq bo'lsin uchun ilohim. Bizikini ko'pdak ko'rasiz. Bismillah. Rahmat. Aylanib ketdi. Rahmat. Juda mana shu oq bo'ldi. Xudojon. Xudojon. Ammajon. Mana belgilar. Mana amma. Voy amma bo'lganimga shukr. Amma bo'lganimga shukr. Yoshlarimizni baxtli, saodatli qiling. Aqlli, xushli qiling. Doimo 2 yosh doimo baxtli yashasin. O'g'illi qizli bo'lishsin. Bizlar ularni to'rlarda o'tirishlikni bizga Alloh nasib qilsin. Barcha xizmat qilganlarimizni tanjonlarini Alloh sog' qilsin. Allohu akbar. Yoppasiga to'yga! Ahmad aka kelgan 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 yoppasiga to'yga! Oh.
yonma-yon turganimizni ko'rishib, kechu asla sabr qilganim bitta farqi bor ekan. Ha. Farqimizni deydi, bizga sizni ko'rsatib aytishyapti. Nima deyapti? Farqi kim deyapti? Qiymatga olganda nasiyalarni chiqarib olib, naqd mahalda 3.5 million belgisi bo'ladimi? Xotirjon, shunga rozimisiz? Rozim. Xo'p. Durdonaxon, siz ham eshitdingizmi, rozimisiz? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Durdonaxon, Abdulaziz qizlari 500 dollar qiymatli mahalni evaziga 4 ta umuri shariya bilan ikkita guvoh hozirni oldida o'z nafsini aytsangizmi, Botirjon, Ahmadali o'g'illariga xotinlikka bahshira qildingizmi? Hop, yana qaytaramiz. Durdonaxon, Abdulaziz qizlari 500 dollar qiymatdagi mahrni evaziga ikkita guvoh hozirni huzurida 4 umuri shariya bilan o'z nafsini aytsangizmi, Botirjon, Ahmadali o'g'illariga xotinlikka bahshida qildingizmi? Javob bering, ha deng. Rahmat. Botirjon, Ahmadali o'g'illari 500 dollar qiymatdagi mahrni evaziga ikkita guvoh hozirni huzurida 4 umuri shariya bilan Durdonaxon Abdulaziz qizlarini xotinlikka qabul qildingizmi? Qabul qildim. Rahmat, barakalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل النكاح فاصلا بين الحلال والحرام كما أمرنا فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فهو ليس مني النكاح راغب والمنكوحة مرغوبة المهر على ما ترضيا فأقول قولي هذا وأستغفر الله لنا ولكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
عفواً أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي بروردگارا اكل يشك بخت سعادت عزاب عمر كيرز نتائلب ولن ارتدد بغن نكاحن عمرنا آخرين كيش باقي قلب وشب وزلان بر نكاحلار بلن وزلاردن كفه خوش قرب بختي حيات كيشرمائن الله تعالى وزين ميسر لكي برحمت كي يا رحمة الله حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لا يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. قل أعوذ برب الناس ومالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. شو هذا هو Ali ne yapalım olsun da. Donlar yaşlar baktı ya da aksınlar. Allah Teala ömürleri gelesinler ve Allah bereket versin. Adem-i Safiyullah, Ruhu Nebiyullah, İbrahim-i Halilullah, Musa-i Kerimullah, İsa-i Ruhullah, Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına zikir kıldığı farvardı ya Rahmanlarına rahmet kılıp. Bu nikahımızda Allah'ın muhabbet olup yaşlarımız tofiklik, hidayetlik, vahli, saadetlik, ömürlerine, ıskılarına berekat. Bunlar da baklarına, ata-anelerine, sağ salamet, yurt evlerimizde Allah dişlik, asayişlilik. Allah Hak Subhanahu ve Teala kirin ki evlerimizde oğullar, kızlar verip, yurt evimizde enefi oğullar, kızlarına saadetlerinden yine Allah Hak Subhanahu ve Teala onların rahmetini nazım olsun. Rabbi yessir ve la tuessir. Vatemin bir kıyır ya Allah'a ekber. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Botirjon Turdonaxon. Mana bugun sizlarning nikohlaring O'zbekiston Respublikasi oila qonunchiligiga asosan 2017-yilning 31-mart kuni Marg'ilon shahar fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limida 245-chi raqam bilan qonuniy ravishda qayd etildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan sizlarda bir oila, ya'ni Fozilovlar oilasi deb e'lon qilaman. Kelin-kuyovlarimizni shar'iy qonuniy duolari. Marhamat. Donaxon bilan
Botir akamga baxt tilayman. Do'stimiz Botirjon, baxtli saodatli bo'ling, qo'sha qaring. O'g'il to'ylaringizda ham xizmat qilishni nasib qilsin. Mana shu vatanimiz, xalqimiz uchun fidokorona mehnatlaringizni hech ham to'xtatmay, sizga quvvat tilaymiz. Baxtli saodatli bo'ling, qo'sha qaring. Sog' bo'ling. Duros qarshida bilan qo'shib turamiz. Marhamat, go'zal tarona sizdek doim qizimiz bilan o'g'limiz baxtli saodatli bo'lsin. Kelajakda namunali oila qurishsin bilan. Vatanimizga, xalqimizga yaxshi xizmatlar qilsin. Doim namunali oilalardan bo'lib kelajakda baxtli saodatli bo'lib ser farzand bo'lsin. Doim kelajakda farzandlarini ham orzu havasini ko'rib shu yerda nishonlaylik to'ylarda. Amin. Alloh akbar. Rahmat hammalariga. Shakar baxtli saodatli bo'lib, o'zlaridan ko'payishi, uvali juvali bo'lib, o'g'illi qizli bo'lib, umrlarini oxirigacha bitta nikohda o'tishlik to'g'risi nasib qilsin. Mana bugungi qilingan ihsonlar Xudo daryog'ida qabul qilsin. Sog'ini shartdan o'tgan azizlarga ular ruh poklari boshida qildik. Hammamiz xonadonlarimizda mana shunday chiroyli to'ylar bo'lsin. Qo'shaqar baxtli saodatli bo'lib, umrlarini oxirigacha chiroyli hayot kechirsin. Alloh akbar. Bitta patent. Saodatli bo'lsin, o'zlaridan ko'payishi, qo'shaqarib ham nima niyatlar bo'lsa niyatlari kelsa, hamon davlatimiz tinch bo'lsin, hamon shunday kunda to'yda. Alloh akbar. Kelinni sekin olib to'lasizlar endi, chiroyli qilib. Davlat. Kelinni olib Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hayot yuribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Alhamdulillah.
2 yosh baxtli saodatli bo'lsin. Uvali, juvali bo'lsin. Ularni baxtiga ikki tomondagi ota-onalar, achalar, ilohim sog' salomat bo'lsin. Yana shu mahallalarga besh to'ylarga kelishlikda Alloh nasib qilsin. Akbar, boshqalar, shukrlar, shukrlar, shukrlar. Qulluq bo'lsin endi. Charchamaysizlar. Aga qarang qizim. Endi tushgan joyingizda chiroyli bo'lib o'tirasiz. Yaxshi bola ekan, oilalari tinch ekan. Siz yeb masimasimiz g'irch-g'irch qilgan sari oilaviy sharoitlaringizdan boshqa masimiz g'irch-g'irch bo'lib oilalarimizni mahkam bo'lish uchun. Alloh masini bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu oprimon ko'rinib tursa, bo'lmaydi. Ayağız ayağız jupri, ayağız jupri. Metr uşi. Ya Rabbi, ya Thank you.
Assalomualaykum yana bir bor. Ko'p ulug'lar o'tgan shu xonadonga koshonaga xush kelibsizlar. Biz kecha ulug' xursandchilik bilan nabira kelinimizni pishirib olib keldik. Shu marosimda chiroyli bo'lib qatlashganlaring uchun, vaqtlaringni ayirib, qimmatli vaqtlaringni ayamasdan kelib qatnashganlaring uchun ming marta Alloh nomidan, o'zim nomimdan hammalaringga rahmat aytaman. Yeah.
baxtli bo'lsinlar, taxtli bo'lsin. Barakalla. Rahmat. O'zingizdan ko'paying. Rahmat. Ana endi oldingizga joyingizga salom beramiz. Barakalla. Rahmat. Qiz boqqaningizga rahmat deydigan chiroyli gaplarni olib kelargan go'zal kelin bo'ling. Barakalla. Onalarimiz, xojonalar ko'rishamiz birinchi. Kelinchakimiz baxtli bo'lsinlar. Ana endi oila shunaqangi e'zozda bo'lsin. Yurtimizni e'zozida bo'lsin. Kuyov bolamizni ayajonlari, kelinchak qizimizni mehribon ayajonlari ko'rishib oladilar. Marhamat. Birlaringizga o'g'il muborak bo'lsin, birlaringizga qiz muborak bo'lsin. Baxtli, taxtli, saodatli bo'lsinlar. Qullo bo'lsin, qullo bo'lsin. Qizim bilan ham ko'rishga ruxsat? Kelinchak qizimizga ham muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Chiroyli duolarga qo'l ochamiz. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling, rahmat. Shu bugungi chiroyli marosimda yana bir bor hammalaringiz xush kelibsizlar. Bizning kelinchagimizni, Kiyi Botirjon o'g'limizni, aziz mehmonlari, hammalaringizni Alloh shunday chiroyli kunlarga Alloh yetkizsin ilohim. Onadonlarimizda to'y bo'lsin, bolalarimiz baxtli bo'lsin. Ilohim hamisha ham rozi xursandchilikda yuraylik. Ustimizdagi podsholarimiz ham sog' salomat bo'lsinlar. Shukrlarga Alloh yetkizsin ilohim. Salomat bo'lsin. Hammalaringiz